Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 25 sentyabr 2022 yil Toshkentdan primoy mana Moskvaga reysimiz. Odam bo'lmasa ham ketamiz. To'lishi shart emas. Akalar o'tirdinglarmi Toshkentdan? Albatta. Mana shu Toshkentdan o'tirdinglarmi? Haqiqat ekanmi? Kansaner zaryadchilar bormi? Televizorlar. Ovotdimi zaryadka? Haqiqat ekanmi? Albatta. Sharoitlar juda ham yaxshi. Sog' bo'linglar. Oq yo'l yaxshi etib olinglar.